Bitta voqea hech qachon esimdan chiqmaydi-da. Bir qiz bola tanishim bo'lardi. Bir kun jahlim chiqib turganda o'sha qiz telefon qilib qoldi. Ichimdagi bor alamimni undan oldim. Baqirib tashladim. Gapirmagan gapim. Bechora nima qilishini bilmasdan undan telefondan o'chirdi. Orada ozgina vaqt o'tgandan keyin uzr so'rash uchun unga telefon qildim va u telefonni ko'tarishi bilan iltimos uzr so'ramang. Men sizni o'z akamdek hurmat qilaman. O'g'il bolani g'ururi mening xafaligimdan ancha ustun turadi. Ozgina yig'lasam o'tib ketadi. O'zi ayb o'zimda. Jahlingiz chiqqan vaqt telefon qilmasligim kerak edi dedi-da, sekingina jilmaydi. Shunda ham uzr so'radim-ku, lekin o'sha kundan boshlab u qizga bo'lgan hurmatim 100 ga ko'tarildi. Aynan mana shunaqa qizlarga uylangan yigitlar, men ishonch bilan aytaman, qirollarda yashaydi. Ano jahli chiqqanda yoki urushganda baqirib, so'kib tashlaydigan gargameliga kiradigan bo'lsa, unaqa qizdan hech qachon yaxshi xotin chiqmaydi. To'ydan keyin o'zgarar deb umid qilmang. Ota-onasidan 18-20 yilda olmagan tarbiyasini 1-2 oyda sizdan ola olmaydi. Xalqimizda bitta zo'r gap bor-da, bukrini go'r. Bor yo'q.